Buna aslında anca basıp hiç nasıl kılarmıydı. Çegaranı Rusya harbi güçler bilen koruklaş, bu müstakillik dalalatı emas. Himoyalashga, qo'riqlashga yordam berarmish. Yordam berarmish. Xolisona hech narsa bo'lmaydi bu dunyoda. Endi quradigan bo'lsak, nima uchun bizlarni chegaramizni boshqalar qo'riqlash kerak? Har kuni Moskvaga chop borib, nima buyurasiz deb so'rab yuradiganlar, hozir ham shunaqalar ham bor, men bilaman. Mana xudo xolasa avtobuslarimiz yo'lga chiqdi. Rossiyaga ketmoqchilar diqqatiga. Narxlar oshib qanday Rossiyaga ketaman deb o'ylab yuribsizmi? Unda sizga 100% ishonchli va arzon davlat tomonidan qo'yilgan avtobus va mikroavtobuslarni taqdim etamiz. Toshkent va Rossiyaning barcha shaharlariga reyslar mavjud. Narxlar qulay va hamyonbop. Barcha savol va murojaatlar uchun quyidagi raqamlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Marhamat. Eng oxirgi yana bitta narsani men aytishga majburman. Bugungi fursatdan foydalanib bu yerda ham aytdim. Bizlarni yana bitta oldimizda rivojimiz, istiqbolimiz, iqbolimiz oldida bitta yana xavf bor. Bu Rossiyada paydo bo'layotgan har xil kuchlar, har xil harakatlar va namoyishlar. Ya'ni ulug' Rossiyani SSR chegarasida tiklamoqchi ekan. Buni yana soddaroq tushuntirib berishdi. SSR'ni qaytarish deganlari endi bu havloqib yurgan odamlar juda ko'p. Eski kommunistlar, eski qolibda yurganlar, shu mazza qilib yurgan mana shu partnomenklatura deydi, ya'ni shu partiya aytalik tepasiga chiqib mazza qilib butun dunyoni aylanib yurgan odamlar ham bor. Har kuni Moskvaga chop borib, nima buyurasiz deb so'rab yuradiganlar, hozir ham shunaqalar ham bor, men bilaman. Lekin gaplarda emas, ular hozir dumini asti ancha bosib hech narsa qila olmaydi. Nima deganda xalqimiz tushundi endi. Qaysi yo'l yorug' yo'l, qaysi yo'l haqiqiy, haqqoniy yo'l, qaysi yo'l nimaga olib kelishini. Men nima chetdan hozir bizga xalq to'g'risida gapirmoqchimanki, bularni fikri SSRni qaytarish o'z yo'li bilan. Ya'ni yana bizlarni SSR tarkibiga kirgizish. Ulug' Rossiya SSR chegarasida degani bu shu bir vaqtlar Rossiya O'zbekistonni O'zbekiston u vaqtda bo'lmagan Turkistonni zabt qilganda mana shu Rossiyani yana qaytarish. SSR chegarasini Rossiyaga etalik butunlay etalik berish. Hozirgi etalik harakatlar mana qo'shni davlatlarimiz bular ham endi maqtanib yuradi ko'p. Endi ularga ham buyursin maqtanishi. Aytmoqchimanki, chegarani Rossiya harbiy kuchlar bilan qo'riqlash bu mustaqillik dalolati emas. Bu mustaqillik dalili emas. Bu zaiflik dalili. Shuning uchun hozirgi bo'lgan siyosat shunday bo'layaptiki, nima emish? Rossiya mana shu atrofda yashayotgan davlatlarga endi mustaqil bo'lmuş davlatlarga Birlashgan Millatlar tashkilotlarini a'zolari teng a'zo bo'lmuş davlatlarga uni chegarasini himoyalashga, qo'riqlashga yordam berarmish. Yordam berarmish. Xo'p, ammo mustaqil davlat bo'lsam, men o'zimni xalqimga shu bizlar mustaqilmiz deb e'lon qilgan bo'lsam, o'z taqdirimizni qo'limizga olgan bo'lsak, o'zimizni istiqbolimizni, iqbolimizni o'zimiz endi qanday xohlasak shunday quradigan bo'lsak, nima uchun bizlarni chegaramizni boshqalar qo'riqlash kerak? Qo'riqlaydigan chegarani qo'riqlaydigan kuch o'ziga nimani talab qiladi? Xolisona hech narsa bo'lmaydi bu dunyoda. Ya'ni tekinga kelib seni chegarangni kim qo'riqlab beradi? Qani bunaqa ahmoq?